bilan Vesta Sport haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum, Avtoledi muxlislari. Bugun siz bilan Sevara Ismailova. Bugun ajoyib yangilik, uzoq paytdan beri kutayotgan Vesta Sedan Sport haqida gaplashamiz. Ushbu avtomashinamiz sport avtomashinalariga o'xshab hashamdor bo'ladi, ya'ni arslonga o'xshaydi. Xuddi sizga tashlanib turgandek, avtomashinamizning qizil hoshiyalari bu tezlik ramzi hisoblanadi. Juda ham chiroyli, o'ziga yarashimlidir. Demak, Lada brendi ostida seriallab ishlab chiqarilayotgan avtomashinalar ichida o'zini o'rniga ega bo'lgan avtomashina hisoblanadi. Avtomashinamizning dvigateli 1.8li 145 ta ot kuchiga ega. Gazni 2 marta bosganingizda quloqlaringizga yoqimli ovoz eshitiladi. Hurmatli obunachilar, xulosa o'rnida shuni aytib o'tishim mumkinki, seriallab ishlab chiqarilayotgan sport avtomashinalarini ichida sport mutaxassislari tomonidan yuqori bahoga ega bo'lgan avtomashina hisoblanadi. Demak, avtomashinamizni tashqi ko'rinishidan boshlaymiz. Qani ketdik. Avtomashinamizning tashqi ko'rinishi, ya'ni kuzovning dizayn qismi bu sedan bo'ladi. Demak, sedanlarni dizayn qismidan olingan. Ladalarni bilamiz, avtomashinalarni qorin qismida X qovurg'alari bor. Bu avtomashinaga juda ham yarashimli hisoblanadi. Fara qismlarimiz B qismga taalluqli bo'lib, diodli bo'ladi. Bu ancha bizga qulaylik tug'diradi. Demak, haydovchilarimiz uchun tunda harakatlanayotganda chiroqni o'zi avtomatik tarzda yonishi bu ancha bizga plyuslik tug'diradi. Demak, tumanliklarimiz mukammal, hech qanday kuzovda kamchiliklarni ko'rmayapmiz. Yon oynalarimiz, oldi oynalarimiz maxsus spiral bilan qoplangan. Bu qishda sportmenlarimiz harakatlanganda terlamaydi, bug'lamaydi va yomg'ir yoqqanda avtomatik tarzda artishlarimiz o'zi ishlaydi. Bu ham zo'r. Demak, zamonaviy standartlarga javob beradigan avtomashinamizda biz uchun kerakli bo'lgan hamma qulayliklar jamlangan. Avtomashinamiz 17 maxsus litovi diskalaridan iborat bo'ladi. Demak, bular 5 ta maxsus bolt gaykalar bilan qotirilgan. Buni shunchaki bo'shatib va diskalarni balonlarni almashtira olmaysiz. Buni mutaxassislar qilgani ma'qulroq. Demak, bizda ichki diskalarimiz maxsus kattalikka ega. Tormoz sistemi oldi va orqa balonlarimizda mavjud. E'tibor bergan bo'lsangiz, avtomashinamiz sport oilasiga mansub bo'lganligi sababli yerga kuzovimiz yaqinroq yotgan. Chunki bu yaxshi harakatlanishni ancha kuzovni yoq-yoqqa tashlamaslikka ko'maklashadi. Yerga yaqinroq e'tibor bergan bo'lsangiz, taglarimiz antikorroziya bilan sepib, obshivka qilib qo'yilgan. Tayyorgina bu zanglamaslikka qarshi deb aytishadi maxsus moddalar bilan. E'tibor bergan bo'lsak, balonimizni tepa qismlari maxsus plastmassalar bilan qoplangan. Bu ancha himoya tizimi kuchliligidan darak beradi. Avtomashinamizning umumiy kuzovi shumaizolyatsiya qilingan, tayyor. Orqa oynalarimiz 48% ga tonirovka. Bu zo'r. Bagaj qismimiz 480 sig'imga ega. O'zining hayhotda kengligiga ega bo'ladi. Demak, orqa bagaj qismida bizni zaxira balonlarimiz joylashgan. E'tibor bersak, avtomashinamizning orqa tomonida mana bunday chiroyli qanotlari bor. Bu hashamatlilikdan darak beradi. Avtomashinamiz maxsus difuzorlar bilan qoplangan va undan tashqari 2 ta gurushitel bor. Avtomashinamiz o'zining hashamatli salon qismiga ega. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, qora rangda qizil hoshiyalar. Qora rang bu hashamdor, qizil esa tezlik ramzi deb yuqorida aytib o'tdik. Avtomashinamizni salon qismiga chiqqaningizda ajoyib o'rindiqlarga ko'zingiz tushadi. Demak, o'rindiqlarda yaxshilab joylashib olamiz.
maxsus koja bilan qoplangan rol qismiga qo'limizni qo'yamiz va gazni bosamiz. Bu zot. Avtomashinamizda maxsus ekranlarimiz bor. E'tibor bergan bo'lsangiz, Vestalarimizda umumiy mana bunday Android sensorli monitorlarida tayyor bo'ladi, bularda navigatorlari. Demak, internetni yoqmasak ham O'zbekiston xaritasi kiritib qo'yilgan. Bundan keng foydalansak bo'ladi. Cruise control, climate control avtomashinamizda mavjud va oldi orqa o'rindiqlarimiz maxsus spiral bilan qoplangan. Demak, bizni belgacha bu qishda qizdiradi. Shuni har doim Vestalarimizda aytib o'taman. Hurmatli obunachilarim, shuni bilingki, Vesta avtomashinalarining barchasida bardachoklarimiz maxsus muzlatkichga ega bo'ladi. Demak, konditsioner yoqqanimizda biz bardachoklarimiz muzlatadi. Bu zo'r. Demak, torpeda qismlariga o'tsak, shu o'zimiz bilgan torpeda qism, bunda hech qanday o'zgarish yo'q, lekin avtomashinamizni boshqarayotganimizda umumiy ko'rsatkichlarini panelimizda tayyor ko'rsatib beradigan elektronik maxsus ko'rsatkichlar bilan tayyorlangan. Demak, monitorimizda orqa kameramiz joylashgan, 40 metrgacha bizga bu syomka qilishimizga az qotadi. E'tiborga beryapmiz, bizda GPS tayyor. Demak, biz qayerga bormoqchimiz? Marshrutka qilib poisk berishimiz. Demak, bu bizni internetsiz navigatorimiz ishlashini isbotlaydi. Bundan tashqari, demak, Alisamiz bor. Monitorimizda bu maxsus kameralarimizni aytib turadi. Demak, oldindan ogohlantiradi. Biz avtomashina xarid qilayotganda asosan darabda agar bar qismlar yo'q bo'lsa, birinchi o'rinda boramiz ustaxonaga, bar o'rnatamiz, shumayizolyatsiya qildiramiz, balon almashtiramiz. Mana bundan mustasno avtomashinamiz mana bunday maxsus barchalari bor. Joylashamiz. Gazni bosamiz. Azizlarim, albatta kanalimga obuna bo'ling va like esingizdan chiqmasin. Manzilimizga yetib keldik. Qorong'ida eshiklarimizni ochamiz va mana bunday yorug' chiroqlarga ko'zimiz tushadi. Avtomashinamizning dvigatel obroti 5000 dan iborat bo'ladi va tezligi soatiga 200 km. Avtomashinamizni mobodo dvigatel ish ko'rsatgan taqdirda ham har qanday motor ustasiga borib ko'rsatishingiz mumkin. Bu unchalik qiyinchilik tug'dirmaydi. Avtomashinani xarid qilmoqchimisiz? Sizda 183 million 900 ming so'mlik summasi yo'qmi? Hech ham buni o'ylamang. Avtomashinani 25%ini to'lang va lizing asosida xarid qiling. Avtomashinangizni 4 kunda kaliti qo'lingizda bo'ladi. Sizni albatta kutamiz va murojaat uchun telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Omon bo'ling, yaxshilikda ko'rishguncha. Barchangizga rahmat.